Assalomu alaykum hammaga. Man Madina Shohjonova Madina. Shu 7 yildan beri shu bepushtlik bilan sinalib kelyotgandim. Allohga shukur, ko'p joylarga bordik, 7 yil ichida ancha muncha joylarga bordik. Allohim shu Shahnoza Fayz klinikasini bizaga yo'naltirishdi. Shu klinikaga kelib, ancha Shahnoza Fayzullaevnani o'zlari bilan gaplashdik, maslahatlashdik. Bizaga davolanish kursini 6 oy olib bordik. 6 oyda, alhamdulillah, egza natijalarga erishdik. HGChlarni topshirishni necha yil kutdingiz? 7 yil kutdingiz va man sizni tabriklayman, homiladorsizlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa baxtli kunlarni hammaga mana shu yurishdan charchamanglar. Девочку, которая обратилась к нам с 7-летним бесплодием, первая попытка ЭКО, эмбрионов два подсадили, и сегодня результат. Bu klinikaga birinchi marta ko'p oylar avval murojaat qilgan qizim natija bilan keldi. Tabriklayman! Tabriklayman! Hamma jamoaga, hamma hammaga kattakon rahmat deyman. Kim nima niyatda kelayotgan bo'lsa, hammaligi niyatligiga yetishsin, ilohim. Hammaligi shirin so'z, bir birligidan muloyimlik bilan hammaliga yordam berishdi. Hammaligiga rahmat.